O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti qo'lyozmalar asosiy fondida saqlanayotgan Xorazm tarixi va ziyoratgohlari haqida ma'lumot beruvchi bir manba haqida ma'lumot bermoqchimiz. Asar unchalik uzoq bo'lmagan davrda tayyorlangan, ya'ni buni yozilgan va ko'chirilgan yili haqida hozircha ma'lumot yo'q bizda. Faqat uni tashqi belgilari, ya'ni kodikologik xususiyatlariga qarab bu asar taxminan 150 yil avval yaratilgan degan xulosaga kelganmiz. Muqovas ham unchalik eski emas, chunki bir keyingi 100 yillikni ichida muqova qilingan va asar fabrika qog'oziga ko'chirilgan. Asarni muqovani ichidagi birinchi sahifalarida asarni fondda saqlanayotgan inventar raqami qo'yilgan, ya'ni 7700 raqami ostida saqlanadi va keyingi davr deganda ham asar ko'chirilgan yildan bir muddat o'tgandan keyingi yozuv bo'lishi kerak bu, chunki siyoh bilan yozilgan, ko'k siyoh bilan asar matnidagi siyohdan farqli ravishda Xorazm ta'rifi va undagi ziyoratgoh joylar deb atalgan va qaysi kutubxonalarda saqlanganligi haqida ma'lumot beruvchi ayrim muhrlar ham bor. Demak, juda ham xaralashib ketgan bir muhrga ko'ra avval boshqa kutubxonada saqlanganligi ko'rinib turibdi. Bu qog'ozi birinchi sahifani qog'ozida qog'ozni Yevropadan keltirilganligini aks ettiruvchi belgilari bor. Ya'ni Yevropadan keltirilgan fabrika qog'ozlarida ko'proq mana shunaqa belgi uchraydi. Odatdagidek kitob islom an'anasiga ko'ra basmala bilan boshlangan, bismillahirrohmanirrohim bilan boshlangan va nazmiy uslubda o'sha Xorazm ziyoratgohlari haqida ma'lumot beradi. Asarning 41-chi sahifasidan aynan asar nomiga mos bo'lgan matn boshlanadi. Ya'ni birinchisi 41B varaqda. Hozir ochib ko'ramiz. 41B varaqda Xazorasp avliyosining ziyoratining bayoni deb beradi, nazmiy uslubda beradi. Demak, Xorazmni, hozirgi Xorazm, ko'hna Xorazmni Xazorasp tumaniga to'g'ri keladigan joylarida qaysi avliyolarning ziyoratgohlari borligi haqida ma'lumot beradi. Va asarni 43-chi sahifasiga qadar bu holat davom etadi. 43-chi A sahifasida Hazrati Norinjon bobo ziyorati. Bugungi kunda ham Xorazmdagi epigrafik yodgorliklar yoki Xorazmdagi madaniy meros bo'yicha albomlar nashr qilinyapti. Ana shu albomlarda aynan mana shu shaxslar, mana shu ziyoratgohlar haqida ham manbalar asosida ma'lumotlar berilgan. Bu manbalarda keltirilayotgan ma'lumotlar aynan nashr qilinayotgan albomlardagi ma'lumotlarni qisman to'ldiradi, ya'ni qiyosiy o'rganish imkoni ham paydo bo'ladi. Asarni 46-chi sahifasida, aynan shu qo'lyozmani 46-chi sahifasidan boshlab Hazrati Sulton Uvays Qaroniyni ziyoratgohi bor. Hozirgi kunda Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanida joylashgan ziyoratgoh. Juda ham ko'p ziyoratchilar boradi unga. Ichki turizm bo'yicha bugungi kundagi muhim qadamjolardan biri hisoblanadi.
Hattoki qo'shni Qozog'iston Respublikasidan ham juda ko'p ziyoratchilarni bu joyga kelishini biz guvohi bo'lganmiz. Demak, asarni 46-chi sahifasidan Hazrati Sulton Uvays Qaroniyni ziyoratgohi haqida ma'lumotlar berilgan. Bundan keyingi qismi 51B sahifasida, 51B sahifasida Hazrati Shayx Abbos, Shayx Abbos yoki bugungi kunda Shabboz deb ataladi, Beruniy tumanida, Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumanida Shabboz degan qishloq bor. O'zi asli shu Shoh Abbos vali nomlari bilan bog'liq bo'lgan joy. Aynan mana shu qo'lyozma asarda bu kishini ziyoratgohi haqida ham nazmiy uslubda ma'lumotlar beriladi. Bu ma'lumot Shayx Abbos ziyorati bilan bog'liq bo'lgan ma'lumot menimcha muallif o'zi xabardor bo'lgan, o'zi bilgan ma'lumotlaridan kelib chiqib yozgan bo'lishi kerak, sababi boshqa ziyoratgohlarga qaraganda bundagi ma'lumotlar hajm jihatdan sal qisqaroq, ya'ni 2 sahifadan sargina ko'proq bo'lgan qismni egallaydi. Bundan keyingi ziyoratgoh haqidagi ma'lumot Hazrati Sayyid Ma'raviy yoki Ma'raviy ziyorati deyilgan. Bu shaxs haqida hali unchalik ko'p ma'lumotga ega emasmiz, lekin bu asarda u shayx haqida nisbatan batafsilroq ma'lumotlar berilgan. Endi bu shayx haqidagi biografik ma'lumotlar ustida hozirgi kunda izlanishlar olib borilyapti. Alloh xohlasa, keyingi chiqishlarda, keyingi nimalarda nisbatan to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Asarni 55A varaqda toza Urganchning avliyolari ziyorati, ya'ni hozirgi kundagi Urganch hududida yashab o'tgan avliyolar va ular haqida, ularning ziyoratgohlari haqida ya'ni nazmiy uslubda ma'lumotlar beriladi. Bu qo'lyozmani 59-chi sahifasiga qadar davom etadi. Qo'lyozmani 58-chi A sahifasida ko'hna Urganch ziyoratiga safar qilmoq ishorati degan ma'lumot keladi. Bu ma'lumotdan ko'rinib turibdiki, asar muallifi, ya'ni hozirgi kunda bizga noma'lum bo'lib turgan asar muallifi mana shu avliyolarni ishorati bilan ziyorat qilganligi haqida ma'lumot berganini mana shu kitobida beradi. Ya'ni bizga ishorat bo'ldiki, mana shu joyni ziyorat qildik deydi. Asarni keyingi sahifasi, ya'ni 59A sahifasida Kot mavzesining avliyosini ziyorati deb yozib qo'yibdi. Mana 59A sahifani o'rtalarida bu yerda qadimgi Kot mavzesida ham bir qancha avliyolar o'tgani, u avliyolarni ziyoratgohlarini ziyorat qilishda qilgan harakatlari haqida ma'lumot beriladi. Bu ham Kot mavzesidagi avliyolar haqidagi ma'lumotlar bizningcha muallifda unchalik ko'p bo'lmagan bo'lishi kerak. Uni boshlang'ich qismi haqida qisqaroq ma'lumot beriladi va u joyda, ya'ni qadimgi Kot mavzesida yashagan avliyolarning ayrimlari haqida ma'lumot beradi va u joydagi qal'alar haqida ham bir muncha tafsilotlarni uchratish mumkin. Masalan, qo'lyozmani 59B sahifasida Shoh Obod qal'asi avliyosining ziyorati haqidagi ma'lumotlar ketadi. Va yana muallif Kot mavzesi haqida gapirib turib, uni davomidan, demakki, bugungi kundagi Turkmaniston hududida joylashgan Tosh Ovuz
ya'ni toş ovuz deb ataladi. Bu nimada qo'lyozmada toş havuz deb yozilgan. Qal'asini avliyolarning ziyorati deb qo'ygan. Demak, bugungi kundagi Turkmaniston hududida joylashgan toş havuz yoki bugungi aytilishida aytadigan bo'lsak, toş ovuz viloyatida ham bir qancha ulug' tasavvuf peshvolari, büyük shaxslar o'tganligi ma'lum bo'ladi. Va bu hududdangi yana va bu hududga yaqin bo'lgan qal'alardagi avliyolar, ya'ni qal'a deb yozilgan ekan bu yerda, Hiloliy qal'asi avliyosining ziyorati deb asarni 61B varaqda ma'lumotlar keladi. Asarni davomi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, keyingi sahifalarda mana misol uchun 63B sahifaga kelib, Gurlan qal'asi avliyosining ziyorati debdi. Demak, bu yana Xorazmga o'tilyapti. Bugungi kundagi Gurlan hududi. Gurlan bugun Xorazm viloyatini bir tumani hisoblanadi. Ana shu tumanda qal'a deganda biz o'sha Gurlan atrofi ya o'sha kun o'sha paytda Gurlanga qarashli bo'lgan hududlarda yashagan yoki o'sha paytda Gurlan hududida qabrlari joylashgan avliyolarni tushunishimiz mumkin. Muallifning asosiy maqsadi bu yerda o'zini hududida yashovchi xalqlarga qaysi joyda kim o'tganligi va kimni qabri qayerda joylashganligi haqida ma'lumot beradi. O'zini bizningcha asl maqsadi o'zi birinchi navbatda bu joylarni hammasini ziyorat qilib chiqqan va ziyoratiga sabab bo'lgan bitta omilga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ishorati degan so'z uchradi bir mavzuga kelganda. Ana shu ishoratidan bilamizki, tasavvuf namoyondalari, umuman ulug' shayxlar hayotiga bag'ishlangan maqomot asarlar bor, maqomot janrida yozilgan asarlar bor, manoqiblar bor. Ana shu asarlarda bir shaxsni, ya'ni bir shogirdni bir ish qilishligiga uni ustozi to'g'ridan to'g'ri aytishi mumkin yoki yozma ravishda bir maktub yuborishi mumkin bir vazifani bajarishga yoki uchinchi bir tarafi bor, bu tush orqali bo'ladi, tush orqali, ya'ni shuni ustozi yoki biror buyuk shaxs uni tushiga kirib bu narsani ishora qiladi. Bu narsa yozma manbalarda ko'p uchraydi. Mana shu uch xil uslub bor. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri shogirdga vazifa berish yoki yozma ravishda bir narsani buyurish yoki uchinchisi o'sha tush orqali ishora. Bizni tushunishimizcha, ya'ni bu muallif hozirgacha bizga shaxsi noma'lum bo'lib turgan muallif o'sha shaxslar bilan bir zamonda yashagan emas. Ya'ni o'zidan avval, balkim bu ming yillik tarix haqida so'zlaguvchi kitob bo'lish kerak, sababi ayrim shaxslar bundan ya'ni muallif yashagandan bir necha yuz yillar avval yashab vafot etib ketgan. Ayrimlarni qabri o'sha paytda saqlangan, muallif bor paytida. Afsuski, ayrimlari bugungi kunda ulardan qolgan bo'lsa bir xarobalar qolgan yoki buzib tashlangan holatlar ham bor. Endi bu keyingi tadqiqotlar natijasida ko'zga ko'rinadigan namoyon bo'ladigan bir jihatda bu. Qo'lyozmani keyingi sahifalarida, demak, Gurlandan keyingi hudud yoki Gurland qal'asidan keyingi hudud. Xo'p, Mang'it va Qipchoq avliyosining ziyorati degan ma'lumotlar keladi qo'lyozmani 65B varaqda. Bu yerda Mang'it bugungi kunda Qoraqalpog'iston hududida joylashgan. Mang'it degan aholi yashash punkti bor. Bizningcha demak o'sha Mang'itda Mang'itga yaqin bo'lgan hududlarda yashagan yoki qabrlari joylashgan avliyolar haqida she'riy shaklda ma'lumot beriladi. Asarni davomidan ko'radigan bo'lsak, yana qo'lyozmani 67B varaqiga kelib
Xo'ja eli avliyosining ziyorati debdi. Bu ham bugungi kunda Xo'jayli degan tuman bor. Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida joylashgan. Xo'jayli bo'lib ketgan. Hozirgi nomi asli nomi Xo'ja eli. Qo'lyozmalarda mana shu shaklda keladi. Haqiqiy ma'no anglatadigan nomi ham shu. Xo'ja eli. Demak, Xo'ja elida ham bir qancha ziyoratgohlar bo'lgan ekan. Muallif o'sha ziyoratgohlar va ulardagi avliyolar haqida ma'lumot beradi. Yana Ko'hna Urganch avliyolarining ziyoratiga qaytyapti. Ya'ni 71-B varaqda Ko'hna Urganch ham biz bilamizki, bugungi kunda Turkmaniston Respublikasida joylashgan Ko'hna Urganch, ya'ni Najmiddin Kubro bilan bog'liq bo'lgan bir hudud. Ana shu hududdagi avliyolar haqida ham ma'lumot beradi muallif. Keyingi sahifalarda Ko'hna Urganch haqida ko'proq ma'lumot berganligi mana bu sahifalarning varoqlarining ko'pligidan ham ko'rinib turibdi. Chunki 72-chi sahifadan boshlab hattoki mana 80-chi varoqqacha qadar Ko'hna Urganch avliyosi haqida ma'lumot ketyapti. Demak, ko'rinib turibdiki, bu Najmiddin Kubrodan keyin ham Xorazmni o'sha Ko'hna Urganch hududida anchagina buyuk shaxslar yashaganligi, ularni ziyoratgohlari ham ko'proq ekanligi ma'lum bo'lib turibdi. Endi qo'lyozmani 81-B sahifasiga kelib, Qo'ng'irot avliyosining ziyorati kelyapti. Qo'ng'irot ham biz bilamizki, bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasidagi eng hududi katta, ya'ni ko'p hududni egallagan tumanlardan biri. Bu joyda ham, demak, bir qancha avliyolar yashab yoki ularning qabrlari joylashgan ekan. Xo'p, asarni davomiga keladigan bo'lsak, asarni davomida qo'lyozmani, ya'ni 85-A varaqda Hazrati Hakim ota alayhi rahmaning ziyoratining ishorati deyapti bu yerda. Bu ham haligi yuqorida aytganimizdek jihatlar bilan bog'liq. Demak, ishora qaysi shaklda bo'lganligi bu joyda ko'rsatilgan. Demak, bu ham tush bilan bog'liq bo'lishi kerak. Muallif xorazmlik bo'lishi mumkin. Manbashunoslikda ko'p, ya'ni kam emas. Ko'p desak, ya'ni aksariyat bo'lib chiqadi, lekin izlanishlar natijasida ma'lum bo'ladiki, ayrim qo'lyozma asarlarni muallifini topish anchagina murakkab. Sababi muallif bugungi kundagi yangi nashrlarda aks etgani kabi o'zini ismi sharifi haqida ma'lumot bermaydigan holatlar uchrab turadi. Ayrimlarida yoziladi, o'sha az qo'lyozmalarni kirish qismida falonchini buyurtmasiga asosan yoki falon sabab bilan mana shu asarni yozdim yoki o'quvchi yoki toliblar yoki bugungi kundagi ilmiy muammodan kelib chiqib bu asarni yozdim degan ma'lumotlar uchraydi. Bu albatta manbashunoslar uchun anchagina qulaylik tug'diradi, chunki muallif o'zi haqida va o'sha paytda mana shu asarga yoki mana shu sohaga bo'lgan ehtiyojni kirish qismida aytib ketadi. Lekin ayrim qo'lyozmalar borki, to'g'ridan to'g'ri o'sha hali aytganimizdek hamdu sano bilan boshlanadi yoki fehristi bo'ladi yoki bo'lmaydi, to'g'ridan to'g'ri asarga kirishib ketgan holatlar uchraydi. Va oxirida kalafon qismi deymiz, ya'ni asar tugagandan keyin ko'chiruvchi tomonidan qo'shilgan qismni kalafon deymiz. Ana shu kalafon qismida aks etadi ba'zan. Sababi muallif o'zi yozmagan bo'lsa ham, o'ziga zamondosh bo'lib turgan bir ko'chiruvchi ko'chirgan bo'lsa, men falonchini asarini ko'chirdim deb yozib ketadi. Bu nima bilan bog'liq? Ya'ni ayrim hollarda ko'chiruvchining, ya'ni kotibning muallif bilan zamondosh bo'lganligini ham ko'rsatadi. Endi ayrim asarlarni ham bilish mumkin kotiblar tomonidan berilgan xabarlar orqali. Kotiblar o'zi eshitgan yoki boshqa joyda o'qigan bu asarni muallifi haqida. O'rtada 200 yil, 300 yil davr o'tib ketishi mumkin,
lekin kotib u muallif haqida ma'lumot berib ketadi. U boshqa joydan qattandir bu haqida ma'lumot olgan. Bundan ko'rinadiki, o'sha davr kotiblari ham qaysi sohaga tegishli bo'lgan asarni ko'chirsa, o'sha soha bo'yicha muayyan darajadagi bilimga ega bo'lganligini ko'rsatadi. Ayrimlar haqida ko'rdik, mana bir shaxsni karomatlari haqida bir necha varaq ma'lumotlar berilgan. Bu albatta tadqiqotchi uchun, Ko'hna Xorazm tarixi bilan shug'ullanadiganlar uchun, ziyoratgohlar tarixi bilan shug'ullanadiganlar uchun bir manba vazifasini o'taydi. Sababi bunga o'xshash asarlarni o'rganish bugungi kunda mana hozir bizda dolzarb va bugungi kunda eng vazifalari ko'p masalaga aylangan ziyorat turizmi masalasi. Ziyorat turizmi. Ziyorat turizmida mana hozir ko'hna shaharlarga, qadimiy shaharlarga borsak, o'sha joyda yashagan shaxslarni qadamjolari yoki o'sha joydagi maqbaralar anchagina obod qilib qo'yilgan. Ya'ni bugungi zamon talablaridan kelib chiqqan holda sharoitlar yaratilgan. Afsuski, ayrimlari haqida biografik ma'lumotlar yoki ayrim shaxslar haqidagi ma'lumotlar bugungi kunda ham yetarli emas. Bino qurib qo'yilgan qisqagina falon asrda yashagan degan ma'lumot bilan cheklanilgan. Albatta, bugungi kundagi tarixchilar, bugungi kundagi mutaxassislar mana shu manbalar orqali o'sha joydagi ma'lumotlarni ham to'ldirishi mumkin. Va tarix fanidagi ochilmay qolgan yoki yechilishi lozim bo'lgan muammolarni yechishga mana shunaqa turli davrlarda yaratilgan manbalar xizmat qiladi deb hisoblaymiz.